Салом, архитектура ва дизайнга кызыкканлар. Creative House YouTube каналымызга хуш келипсиз. Каналымызны күзәтеп барыотканыңыздан хурсантман. Агарда сиз каналымызда яңа болсаңыз, албатта абона булып, коңгырокчаны басып коёң. Чөнки бир-бирдан кызык мавзудагы видеолар сизни күтмөктө. Демак, башладык. Бүгүнгү кыскача видеоюбуз ошхона дизайны хакыда болады. Aynan 2021-yilda qanday oshxona dizaynlari va ranglar trendga kirmoqda? Shu haqda suhbatlashamiz. O'tgan mavsumda kuchga kirgan ichki tendensiyalar o'z o'rnini bo'shatib qo'ymoqda. Oshxona 2020-2021 yil dizayn ranglari iloji boricha uyg'un bo'lishi uchun harakat qilinmoqda, ammo buning uddasidan chiqib bo'lmadi. Minimalistik va oqlangan rang zamonaviy va an'anaviy dizayndagi oshxona uchun juda yaxshi. Oq ochiq kul rang, polat ranglar, oltin dekor, tabiiy yog'och ranglar bilan mukammal chiroyli ko'rinadi. Odatda bezakning eng qorong'u elementi yaqqol ko'zga tashlanishi uchun ham bu ranglar 2021-yilda oshxona uchun trend bo'lishi kerak. Tok yashil. Tabiatdan ilhomlanib yaratilgan rang ko'p yillar davomida mashhur bo'lib qoladi. Dizaynda nafaqat ko'rish uchun, balki kayfiyatga ta'sir qilish uchun ham nozik did bilan ranglar tanlanadi. Tok yashil rang esa aynan tabiat bilan muvozanatni saqlaydi va inson ruhiyatiga yaxshi ta'sir ko'rsatadi. Ya'ni siz stress holatida bo'lsangiz ham, bu ranglar sizni tinchlantirishga ancha yordam beradi. Young, but with age comes wisdom. Ammo shuni unutmang. To'q yashil rang juda ham ko'p ishlatilgan xona. Insonni bo'g'ib qo'yadi. Demak, me'yorda ishlatilgan to'q yashil rang xonangizda, interyeringizda sizga juda ham chiroyli ko'rk baxsh etadi. Neutral fon. Uning vazifasi oshxonaning ichki qismida samimiy va mehmondo'st muhitni yaratish. Jigar rang, oq, sariq ranglar bu vazifani oshxonada yaxshi bajaradi. Past to'yinganlik bilan o'rab olingan oshxona 2021-yilda trend bo'lishi kutilmoqda. Mana qisqacha videoyimiz ham nihoyasiga yetdi. Bu videoda aynan sizga 2021-yilda oshxona ichki dizayni uchun qanday ranglar trendda bo'lishi haqida ma'lumot berishga harakat qildim. Keyingi videolarimizda bu haqda to'liqroq to'xtalib o'tamiz. Shuning uchun videoga like bosib, uni eng yaqin insonlaringizga ulashing. Creative House YouTube kanalimizdan yiroqlashmang.